Nexia 2 avtomobilni родной magnitofonni ovozini чётко qilib chiqaradigan qilib регулировка qilishni o'rgatib qo'yamiz. Uning uchun menyu tugmasini bitta bosamiz va audio bo'limini qidiramiz. Pastga bosamiz. Audio bo'limi chiqdi va unga kiramiz. Bu yerda бас funksiyasi bor. Басga kirib, басini ozroq ko'tarib qo'yamiz. 2 ga ko'tarsak bo'ladi va bundan ham chiqib ketamiz. Keyingisi bu звук beradi, ya'ni бас o'rniga ovoz qo'shib beradi. Ovozni ham ozroq ko'taramiz. 2 da turgan ekan, 2 da tursa yetarli. Kimgadir 3 balki, 3 ga qo'yib qo'yamiz biz. Bundan ham chiqib ketamiz va keyingisi X бас bo'ladi. Buni bitta tekshirib qo'yamiz. Offda turgan bo'lishligi kerak. Va bundan ham chiqib ketamiz. Keyingisi balans. Bu narsa kolonkani o'ngga, chapga suradi. Ya'ni o'ng kolonka, chap kolonka qilib o'zgartiradi. Buni ham bitta tekshirib qo'yamiz. 0 da turgan bo'lishligi kerak. Xo'p, keyingi bo'limiga kiramiz va bu yerdan kolonkani oldi orqaga surib qo'yamiz. Hozir R5 ga qo'yib qo'yganmiz, ya'ni orqa kolonkani ko'proq aytadigan qilib qo'yganmiz. R5 ga qo'ysa yetarli va bundan ham chiqib ketamiz. Keyingi bo'limi bu jaz, rok qilib aytadi muzikalarni, ya'ni buni ham bitta tekshirib qo'yamiz. Bu offda turgan bo'lishligi kerak. Xudo xolasa, shu bilan magnitofonimiz чётко chiqarishni boshlaydi. Sevging bilan tirikman, rad etmagin, kechalari ichimni yeyman. Bu videomizda Nexia 2 borlarga yuborib qo'yasizlar.